Assalomu alaykum qadrli YouTube kuzatuvchilar hamda bizning qadrli obunachilarimiz. O'tgan videomizda biz sizlar bilan Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf Hazratlarining Tafsiri Hilol kitobi 1-juzini o'qishni boshlagan edik. Bugun sizlar bilan 5-sahifadan birga davom etamiz. Fotiha surasi Makkada nozil bo'lgan 7 oyatdan iborat. Bismillahirrohmanirrohim. Sura so'zi lug'atda qo'rg'on, manzil va sharaf ma'nolarini anglatadi. Ulamolarimiz istilohida esa sura Qur'on oyatlarining boshlanishi va tugashi belgilangan mustaqil toifasidir. Boshqacha qilib aytadigan bo'lsak, Qur'on oyatlarining qo'rg'on o'ralgandek bir toifasiga sura deyiladi. Qur'oni Karimdagi eng qisqa sura Kavsar surasi bo'lib 3 oyatdan, eng uzun sura Baqara surasi bo'lib 286 oyatdan iboratdir. A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Quvilgan shayton yomonligidan Alloh panohini so'rayman. Shayton Allohga isyon qilib, odam atoga qullik qilmay gunohkor bo'lgani uchun Alloh uni la'natlagan, huzuridan quvgan va rahmatidan uzoq qilgan. Mazkur ma'nolar barchasi rojim so'zida o'z ifodasini topgan. Alloh taolo Qur'oni Karimda agar Qur'on o'qisang shaytonir rojim yomonligidan Allohning panohini so'ragin degan. Shuning uchun har bir Qur'on o'quvchi kishi qiroatida a'uzu billahi minash shaytonir rojim bilan boshlamog'i lozim. Aks holda gunohkor bo'ladi. Bismillahirrohmanirrohim. Mehribon va rahimli Allohning nomi ila boshlayman. Alloh taolo o'z kitobini bismillah bilan boshlagani musulmonlarga ham o'rnak. Ular har doim o'z so'zlarini va ishlarini bismillah bilan boshlamoqlari lozim. Payg'ambar alayhissalom o'z hadislaridan birida e'tiborli har bir ish bismillah bilan boshlanmas ekan, uning oxiri kesikdir deganlar. Ya'ni uning barakasi bo'lmaydi, oxiriga yetmaydi. Alhamdulillahi robbil alamin. Barcha maqtov, shukurlar olamlarning tarbiyachisi Allohga bo'lsin. Olamlarni yaratgani uchun ham, ularning tarbiyachisi bo'lgani uchun ham, ulardagi barcha jonzotlarga hayot, rizq, ro'z beruvchi bo'lgani uchun ham Alloh barcha hamd va sanolarga sazovordir. Ar-Rohmanir-Rohim. U Rohman va Rohimdir. Rohman sifati faqat Allohga xos bo'lib, barcha kofirlarga ham, mu'minlarga ham mehribon va ne'mat beruvchi ma'nosini anglatadi. Rohman sifatini Alloh taoladan boshqa hech kimga nisbatan ishlatib bo'lmaydi. Rohim sifati esa xosroq bo'lib, qiyomat kuni faqat mu'minlarga rahm qiluvchi ma'nosini anglatadi va Allohdan o'zgalarga, jumladan payg'ambar alayhissalomga nisbatan ham ishlatiladi. Allohning xulqi bilan xulqlaninglar degan asarga asoslanib, ulamolarimiz bu oyatni o'qigan har bir kishi rahmli bo'lishga urinmog'i lozim deydilar. Maliki yawmiddin. U qiyomat kunining podshohidir. Ushbu oyat karimada qiyomat kuni yawmiddin deb nomlangan. Din so'zi arabchada hisob, jazo, mukofot ma'nolarini bildiradi. Yawmiddin qiyomat kunida barcha bandalar qayta tirilib hisob-kitob qilinadi. Yaxshiga mukofot, yomonga jazo beriladi. Bu oyatni o'qiganda qiyomatni eslab, o'sha dahshatli kunda faqat Allohning o'zi hukm chiqarishi, o'sha yerda uyalib qolmaslikni o'ylab, unga tayyorgarlik ko'rishga ahd qilinadi. Aziz kuzatuvchilar, Fotiha surasining davomini keyingi videolarimizda sizga havola etamiz. Alloh taolo barchamizning xatolarimizni o'zi kechirsin hamda o'z hidoyatiga boshlasin. Barchangizga rahmat.